Kuzatuvchilarimiz, inshaalloh, mana keyingi заказ larimizni tayyorladik. Bu заказ larimiz Samarqandga, to'g'risi, bugun kechki payt mashinamizda chiqib ketamiz. Xudo buyurdi, mana, hop, sakkizta deraza, beshta eshigi bor. Hop, romlari ham неклассический fasonda bo'lgan. Eshigimiz, akam, romlari klassik fasonda qilib berasiz dedi. Bu yoqda неклассик eshiklarimiz, замок lari ham magnitik mexanizm bo'lgan, Soraga brendidan. Eshiklarimizni вид iga baho berasizlar. Narxlari arzonroq narxda boshqalarnikidan ko'ra. Misol uchun, katta katta sexlarda narxlari bir kvadratini 2 million, 2,5 million qilyapti. Biz 1 200 000 so'mdan qilib, oyna, замок, vodiy bo'ylab установка si бесплатно bo'ladi. Boshqa viloyatlar bo'lsa, доставка qilib chiqarib beramiz. Telefonlarimiz 95 45 88 64. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. Garantiyalari bor 5 yil. Коробка lari ham MDFdan bo'ladi. Ichlariga, eshiklarimiz ichlariga полный MDF to'ldiriladi. Hop, kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, keyingi videolarni ko'rsanglar, jarayonlarimizni chiroyli qilib, обзор larini qo'yib boramiz. Bemalol ko'rib baho bersanglar bo'ladi. Avtomashinlarni ko'rishinglar mumkin. Uchta avtomashin. Agar narxlarini jicha qo'shib beradigan bo'lsanglar, avtomashinlar запчасть lariga yana ham yaxshiroqlarini, yana ham baquvvatlarini qo'yib beramiz. Размер lari 1,20 ga 2,97 bo'lgan. Bularimiz standart 2,20 ga 1,20 bo'lgan. Narxlari bir kvadrat metri, aytganimizdek, 1 200 000 so'mdan. Narx 1 200 000 so'm narx aytilgan ichida vodiy bo'ylab доставка si ichida bo'ladi. Kvadrat. Установка si ichida bo'ladi. Boshqa viloyatlarga bo'lsa, oxir boshqa viloyatlarga bo'ladigan bo'lsa, доставка sini ichida qilib beramiz. Sog' bo'linglar, hammaga rahmat, sog' omon bo'linglar. Rahmat.